Futbol o'ynamaysizlar, qizlar bilan voleybol o'ynaysizlar. Ustoz, qizlar bilan o'ynamaymiz. Atayin kiyinib kelganmiz, shunday qilyapsizmi? To'pni bering. Voy, odam yomon zerikdi, yo'q, hozir qanaqa dars? Ha, mani darsimda. Bolalar maktabda ham bitirdik a. Gapirma, 11 yil bir pasda o'tib ketdi ya. Qizlar yig'lamanglar, ko'rishib turamiz a bolalar. Bolalar maktabda ham bitirdik a. Ha? Ketdik. Bu daqiqani men 28 yil 2 oy 19 kun kutdim. Sevinçdan yuragim hapriqib ketyapti. Ey, o'chiraman qiz bolaga o'xshab yig'lamasdan. Ey, chelqozi qaysi biring? Man nima edi? Ha, sani kuching ko'payib qoldimi, ha? O'g'limni qorniga tepibsan, ko'ylagini yirtibsan. Ha, qani bu yoqqa kelgin. Jim tur, qimirlamasdan tur. Ursanam, ur, ha, ur. Qorniga tep, tizzalab deb qorniga. Voy! Menga qara, kecha she'ring esingdami? Maktabga bormayman. Voy, ha nima bo'ldi bolajonim? Menga qarang, muallim opasi, nimaga o'g'limni Feruza bilan o'tkazdirib qo'ydingiz? Voy, nima bo'pti? Yaxshi qiz u, yaxshi o'qiydi. Ey, boshida bitta bor ekan, bitliqi qiz ekan. Sarvinoz bilan o'tkazdiring. O'g'lim o'tirmayman deyapti. Laylak. Tuxum. Voy! Menga qara, qaysi biring o'g'lim o'ynatmayapsan, ha? O'zi meni sochimdan tortdi. Manga ham so'kindi. Qaysi biri o'ynatmadi? Ha, bo'ldi, tushunarli. Qani yur. Bu ham o'ynaydi. Qani bo'l, eshak bo'l. Sakra ustidan. Bo'l. Bo'pti oyi. Ey, to'xta bolam, to'xta. Ustingga manoni kiyib ol. Ya kiydim u. Yo'q, sovuq bo'ladi. Bolaga yoz yo'q, qishda qalin kiyinish kerak. Tushundingmi? Ma, ushla. Shapkalaringni ham kiyib olgin. Sovuqni qaragin. Ana. Bo'ldi. Nonni o'zing yegin, tag'in o'rtoqlaringga berib yubormagin, eshitdingmi? Bo'pti, men gapga ketyapman. Yaxshi o'tiringlar. Men ham boraman. Men xotinlar bilan gap yegani ketyapman. Senga nima bor u yerda? Boraman. Ey, san bola ham yomon jonimga tegding-da lekin. Voy bolam, bilmay gapirib qo'ydim. Assalomu alaykum. Uzurimda ming borim. Man mana shu stolda o'tirgandim. Shu ikkita shashligilardan berib turolmaysizlarmi? Man ham zakaz berganman. Maniki kelsin, sraz joyiga qo'yib qo'yaman. Ha, noto'g'ri tushunmanglar bu. Jigar bilan bitta kuskovoy bering. Bo'ldi, maniki kelsin, sraz joyiga qaytaraman. Mayli, rahmat ukalar. Bezovta qildim sizlarnikini ham. Aka, shu katta shashligi ham bormi shampirni? Bundan ham ikkita zakaz bergandim. Shu bitta qiyma bilan bitta kuskovoyni berib turinglar. Man qaytaraman. Nondan ham ber, ber, chaqqon chaqqon ber. Ber nonni ya. Man olib kelib beraman, faqat noto'g'ri tushunmanglar. Akalar, xijolatda vijdonim shu ikkita olat somsangizdan berib tura olmaysizlarmi? Man zakaz berganman.